Davom etamiz. Bugun giyohvandlik tufayli ayanchli taqdirga ro'baro bo'lgan insonlar, mazkur illat ortida paydo bo'layotgan tashvishli raqamlar haqida ko'p eshitamiz. Uning girdobiga tushib qolmaslik uchun choralar bo'layotgan, kurashlayotgan bir vaqtda esa ayrim kimsalarning zahrixotil savdosi bilan shug'ullanayotgani ayanchlidir. Xususan Sirdaryo viloyatida giyohvandlik vositalari savdosi bilan shug'ullanishni kasb qilgan bir necha kimsalar qo'lga olindi. Ular mazkur zahri qotilni Farg'ona viloyatidan olib kelib Sirdaryo tumanida pullashni maqsad qilishgan edi. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar vakillari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir tafsilotlari quyidagi lavhamizdan o'rin olgan. Sirdaryo tumanida istiqomat qiluvchi 3 nafar shaxslar Farg'ona viloyatidan gashish giyohvandlik vositasini sotib olib, mo'may daromad topishni rejalashtiradi. Biroq Sirdaryo viloyatidagi huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlarining tezkorligi tufayli og'u o'z egalarining qo'liga yetib bormaydi. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida yashovchi fuqaro avtomashinasida Sirdaryo tumanining Paxtakor mahallasi bo'ylab harakatlanib kelayotgan chog'ida kuzatuvga olinadi. Tadbir davomida ushbu shaxs borgan xonadon xolislar ishtirokida ko'zdan kechiriladi. Uyning devori tagida 6 tub taxminan 1-2 metr uzunlikdagi nasha giyohvandlik o'simligi borligi aniqlanadi. Tezkor tadbir davomida Sirdaryo tumanida istiqomat qiluvchi 2 nafar shaxs ham qo'lga olinadi. Og'ir furushlardan 3 dona tarkibida kuchli ta'sir qiluvchi modda bilan dori vositasi va 1 dona elektron tarozi ashyoviy dalil sifatida olinadi. Olingan tezkor ma'lumot asosida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida 3 nafar fuqarolar Farg'ona viloyatidan giyohvandlik vositasini sotib olib kelib, Sirdaryo tuman hududida sotish rejalashtirilayotgani aniqlandi va hamda kuzatuv jarayonida ushbu shaxslar gashish giyohvandlik vositasini sotganliklari aniqlanib, dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olindi. Shundan so'ng tadbir davom ettirilganda Sirdaryo tuman hududida giyohvandlik vositasini sotayotgan shaxs aniqlanib, unga nisbatan ham tezkor tadbir o'tkazildi va tadbir jarayonida ushbu shaxs ham giyohvandlik vositasini sotgan paytda ushlanib, ular bilan bog'liq barcha tergovda tekshiruv harakatlari o'tkazildi hamda to'plangan hujjatlar tergov organiga qonun qaror qabul qilish uchun topshirildi. Tergov davomida yana bir giyohvandlik vositasi oldi-sotdisi bilan shug'ullangan shaxslarning qilmishi oshkor bo'ldi. Fuqaro gashish giyohvandlik vositasini sotish maqsadida Paxtakor mahallasida tadbirga xaridor sifatida jalb etilgan shaxsdan kimyoviy ishlov berilgan 400 ming so'm pullarni olayotgan vaqtida qo'lga olindi. Shu tariqa bir guruh og'ir furushlar o'z vaqtida ushlandi. Hozirgi kunda holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.